Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, e'tiboringiz markazida shok xabarlar. Albatta 2020-yil barchamizga ma'lumki, o'zining ajabtovur bir talofatlari o'ziga xos, mana shunday koronavirus pandemiyasi bilan barchamizning yodimizda qoladigan yil bo'ldi. Butun dunyo mana shu pandemiya bilan band bo'lib turgan bir paytda dunyo hamjamiyatining nigohi bir yigitga qadaldi. Aynan bugungi ko'rsatuvimiz shu haqida. Bizga ismini sir tutgan noma'lum manbalarning iddao qilishicha, O'zbekistonning shimoliy sharqida joylashgan bir kichik bir qishloqdagi izlanuvchan yigit, arxeolog Topvold aka o'zini hududidagi qazilma ishlari, arxeologik topilmalarni izlash jarayonida juda ham katta bir muvaffaqiyatga erishgan. Butun dunyo hamjamiyati aynan mana shu yigitning faoliyatiga ko'z tikib turibdi. Aynan xususan Yevropa davlatlari, misol uchun angliyalik olim, taniqli barchamizga tanish bo'lgan Steve Adams, bu topilma hech qanday ahamiyatga ega emas deya butun dunyoni chalg'itmoqchi bo'lmoqda. Lekin Amerika va Yaponiyalik olimlar esa aynan dunyo taqdiri mana shu topilmaga, Topvold akaning noyob kashfiyotiga bog'liq deyishmoqda. Ko'ramiz. Biz esa Yevropalik olimlarning ham, Amerikalik olimlarning ham fikriga qo'shilmagan holda aynan voqea jarayoniga tashrif buyurishga qaror qildik. Ko'ramiz, Topvold aka nimani kashf qildi va dunyoni qay darajada o'zgartiruvchi kashfiyot bizni keyingi lavhalarimizda tomosha qilasiz. Bizdan uzoqlashmang. Biz aynan voqea joyiga, Topvold akaning ish jarayoniga to'g'ridan-to'g'ri sizning nigohingiz bilan kirib boramiz va ularning mulohazalarini birgalikda tinglaymiz. Ketdik. Tabir joiz bo'lsa aytish kerakki, 5 million yillik tarixga ega deb aytilayotgan mana shu joylar o'zining sir asrorlari bilan barchamizni o'ziga jalb qilishi muqarrar. Qayerdan bilasiz, balki har bir bosayotgan qadamimizda qandaydir bir kromanion yoki sinantrop insonning qadami bordir. Shuning uchun ham ehtiyotkorlikni izdan chiqarmaslik lozim. Juda ham qiziq. Topvold aka nimani Topvold ekan? Hozir birgalikda aynan ish jarayonida Topvold aka bilan intervyuni amalga oshiramiz. Albatta, dunyo hamjamiyati, dunyo jurnalistlari bu yerga oyog'i qadam yetib kelguncha biz fursatdan foydalanib qolamiz. Ko'rib turganingizdek, Topvold aka ish jarayonida. Assalomu alaykum. Birgalikda qizg'in savollarni hozir beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Men Kamina Shok xabar informatsion dasturi mobil muxbiriman va hozir siz bilan birgalikda aynan sizning ish faoliyatingiz bo'yicha mana shu jarayon bilan tanishish uchun tashrif buyurganmiz. Avvalo maqsadimizni aytib qo'yishim kerak. Hozir butun dunyoda mana shu gap, ya'ni O'zbekistonning shimoliy sharqida joylashgan bir Topvold ismli yigit, arxeolog, qadimshunos yigit shunday bir narsani kashf etibdi, topib olibdiki, bu dunyo taqdirini o'zgartirib yuborishi mumkin deyishmoqda. Albatta, har bir davrning, har bir ming yillikning o'ziga xos xaloskorlari bo'ladi. Sizni ham mana shunday xaloskor sifatida baholashmoqda. Nima gap, nima bo'ldi o'zi? Albatta, hozirgi kunda o'sha ijtimoiy sohalarda va o'sha madaniy ma'rifiy sohalarda juda katta rivojlanishlar amalga oshmoqda. Biz ham arxeologlar jim o'tirmadik va jim o'tirganimiz yo'q. Izlanishlar, o'sha qadimiy joylardan qazilma ishlarimiz natijasida topayotgan o'zimizni bir ma'lum maxsus bir nima deydi, o'sha tarixiy narsalarimiz dunyo e'tiborini albatta tortmoqda. Men kuni kecha mana shu g'ordan juda bir qadimiy yozuvlarni topib, uni o'qiy oldim, iroglifalarini va bu narsa, bilasizmi, juda katta ma'lumotlarni, sirlarni fosh qilib tashladi. Undan tashqari Buyuk Britaniya, qolaversa o'sha Yevropa davlatlari, Amerika va bu tomonlama Sharqiy Osiyo, Shimoliy Osiyo, xullas hamma olimlarning e'tiborini tortdi, menga bog'lanishdi, shu haqida batafsil ma'lumot bering deyishdi. Men aytyapman, ular ko'p ishlamayapti, shuning uchun kelganlaringiz yaxshi bo'ldi. Aynan bizni ham mana shu yerga yetaklab kelgan narsa nima, qaysi biri ishonchli, qaysi biri ishonchsiz, dunyo jamiyati, olimlar bildirayotgan fikrlarni qaysilari asosli ekanligini aniqlash uchun tashrif buyurganmiz. Bilasizmi, bu g'orda juda ko'p sirlar yashiringan. Buni men topdim, undagi yozuvlar, juda ko'p iroglifalarni men o'zim tarjima qilib chiqqanimda tarix bizga kelajakni so'zlaganini his qildim. Juda ham ajoyib jumlalar. To'g'risi, ichim yonmoqda. Aynan minglab yillar oldin ajdodlarimiz qanday fikrlashgan va nimalarni bizga yozib qoldirishgan. Juda ko'p narsalarni bizga oldindan aytib ketishgan ekan. Agar meni gapimga o'sha butun dunyo ishonib, shu narsani agar ertaroq kelishganda, biz hattoki koronavirusni ham oldini olgan bo'lar edik.
mana shu yigit o'zimizni chapani topib oldi akaga bog'liq bo'lib turibdi degan. O'zi bilasin, endi kech, chunki koronavirus pandemiyasi hamma joyga tarqab bo'ldi. Lekin men buni o'sha dekabr oylarida e'lon qilgan edim. Hech kim e'tibor bermadi. Shuncha agar xohlasangiz kirib ko'rishimiz mumkin. Buni qarang do'stlar, hech qachon kech emas. Ertangi talofatlarni balki oldini olib qolarmiz. Topib oldi aka bilan birgalikda. Marhamat. Yuraverasizlar. Hozir. Avvalo bir narsani aytib qo'yay, g'orimiz juda xavfli, yuragi bo'sh odamlar bo'lsa, bu mana ish qurollarim, mana shuni olasiz. Albatta o'zimni xuddi toqqa chiqib ketayotgan alpinistdek his qilmoqdaman. Yuraverasizlar, kelaverasizlar. Yuraverasizlar. Juda ham sirli. Kelyapsizmi? Albatta. Ko'rib turganingizdek, oxiri ko'rinmayapti ushbu sirli g'orni. Ko'rib turibsiz, bu juda ham qadimiy g'or, buni men o'zim qazib, o'sha tubigacha yetishga harakat qildim. Kelaverasizlar. Mana bu toshlarga e'tibor beryapsizmi? Mana bu toshlarga. Bular bundan 3000 yil avval dunyoga kelgan toshlar, bular bizga so'ylamoqda, ko'ryapsizmi? Bular bizga aytmoqchiki, hushyor bo'linglar, demoqchi. Tushunyapsizmi? Albatta, har bir qadamingiz tegib ketsa, men sizlarni boshlaringizga tushaman, mumkin. Yalan bosh yurgan bu siz ayniqsa degan ma'noda ham beryapti. Ko'rasizlar? Mana, juda sirli joylar bu yerlar. Endi men sizga o'sha o'zim topgan sirlarni fosh qilaman. Mana buni taqib olasiz, chunki turli shovqinlar bo'lishi mumkin. Ko'rib turibsiz, kichkin menga e'tibor bermadi-da. Maxsus kiyimlarni topvoldi akam aytganidek kiyib oldik. Hech kim e'tibor bermadi menga. Endi qarang, men topgan nimani topdim birinchi bo'lib? Xo'sh. Mana bu narsaga e'tibor bering. Keling, buni qarang. Ko'ryapsiz. Nimani bo'ylaysiz buni? Nimani belgisi deb o'ylaysiz? Bu qandaydir, albatta bu qatlam necha ming yillik ekanligini siz bilsangiz. Bu 4000 yil avval yozilgan o'sha ajdodlarimiz tomonidan bitiklar. Men buni o'zimni kitobimda, o'sha iroglifflarni o'rganuvchi kitobimda imkon qadar buni men yoritishga harakat qildim, tagiga yetishga. Demak, azizlar, miloddan avvalgi 2000-yilchi yillar juda ham qiziq. Qarang, bu narsa nima demoqchi? Mana bu yerda. Hozir. Mana. Ko'ryapsizmi? Buni qo'shib chiqish kerakmi? Nima qilish kerak? Yo'q, bu tomonga. Men boshida qo'shish kerak deb o'yladim. Tushunyapsizmi? Ushlab turing. Bu yerda sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8-da. Buni men 8000 yillik yozilma deb topdim, o'yladim birinchi. Bu yerda esa 2 ta chiziq. Meni o'ziga tortdi, tushunyapsizmi? Men boshida o'yladim, o'sha 8020 yil yoki 820 yillarga taalluqli bir ma'lumot deb o'yladim. Balki 8ni 2ga bo'lsa 4000 yil siz aytgandek bo'lishi mumkin. Men boshida yilga asoslanib qolgan edi, lekin aslida bu bizga mana bu teshik ham berdi. Bu bilasizmi nimadan dalolat? Ko'rasizmi? 8-2. Mana bu yerda o'rtada bo'sh joy bor. Pul bo'lingan, tushunasizmi? Adashmasam bu o'sha mashhur inklar bitigi lug'at. Albatta. 8-2 degan ma'noni men topdim bu yerda. 8-2. Ha, 8-2. O'sha bir 4000 yil avval 8-2 bo'ladi degan gap ham bo'ldi. Keyin nima bo'lishi mumkin 8-2 dedim. Ommaga taqdim etdim. 8-2 bo'ladi, xushyor bo'linglar. Nima bo'lishi mumkinligini bilmayman dedim. Mana ko'rdingiz, yaqinda Bavariya Barselona o'rtasidagi o'yin 8-2 bilan yakunlandi. Ko'pchilik Barselonaga pul tutgan edi va natijada kasotga uchradi. Azizlar, 4000 yil oldin aynan mana shunday bo'lishini bilishgan ekan. Topvolda akani gapiga kirmaganlar juda ham katta yo'qotishlarga sabab bo'lishdi. 8-2. O'sha narsa. Shundaymi? Qoyil. Yana bir narsa e'tiborimni tortdi.
Mana bu yerda, mana ko'rib turibsiz. Mana, yaqqol ko'rinib turibdi. Mana, ko'rsatishingiz mumkin. Ko'ryapsiz. Bu adashmasam quyosh tasviri tepada 70-20, 7020. Yo'q, adashyapsiz. Bu miloddan avvalgi 5000-yillikka taalluqli chizma, qo'lyozma, surat. Surat, chunki 7020 hozirgiga hisoblasangiz, 5000 deb aytsangiz, 2020 kelib chiqadi. 2020-yil. Mana bu quyoshmi? Quyosh bilan bog'liq nimadir sodir bo'ladimi? Yo'q. Men boshida buni quyosh deb o'yladim. Lekin mana o'sha o'zimning kitobimda Inklar lug'atida, mana bu yozib qo'yilgan. Bu narsa quyosh belgisi emas. Quyosh belgisida mana bu nurlar uzoqroqda. Bu koronavirus. Koronavirus. Ha, ko'rinishi. Men qattan bildim koronavirus degan. Xo'sh. Mana bu yerda kichkinagina K yozib o'tiribdi. Ko'ryapsizmi? Keling, ko'rsatib beraman. K yozib. Qarangizlar, lotin alfabetida K yozib o'tiribdi. Mana. Ko'ryapsizmi? Men buni W o'qidim, keyin 5 rim raqamini ham o'qib hisoblab chiqdim. Bu hech qanaqa rim raqam bu. K, ya'ni koronavirus. Demak, miloddan avvalgi 5000-yillikda 2020-yili koronavirus pandemiyasi bo'lishini bashorat qilishgan. Bashorat. Endi biz nimadan bilishimiz kerak bu narsa? Mana bu narsalarga e'tibor beryapsizmi? Bular bejizga o'ralmagan. Cho'milgandan keyin artinib yurish kerak degan ma'no bor-da. Bu degani yuvinib yuringlar, gigiyenani saqlanglar degan. Bizni tushunmaganmiz. Aks holda shamollab koronavirusga chalinish mumkin. Albatta, tozalikka e'tibor berish kerak. Koronavirus belgisini ham o'sha paytda, demak, to'g'ri taxmin qilishgan ekan. Aynan yo'tal, nafas qisishi. Endi mana bu. Mana bu e'tibor beringlar. Bu juda bir eng noyob topilmalarimdan biri. Qarang, nimanidir anglatyapti. Nimanidir anglatyapti. Hozir aytsam shok qolasiz, holatga tushasiz. Bu so'rimi, nima bu? So'ribas. Bu ko'ryapsizmi? Bu 9000 yillik tarixga ega. 9000. Mana bu ikkita xalqa. Men boshida bu nikoh uzugi ramzi deb o'yladim. Degan xayolga bordingiz. Ha, lekin aslida bu yaqinlab qarasangiz, mana ko'rishingiz mumkin, bu avtomobilning baloni. Mana bu kuzovi. Tushunyapsizmi? Ha. Ha, mana bu yerda esa o'sha otmi bu? Ha, ot araba. Tushunyapsizmi? Ha, o'sha paytdagi transport vositasi do'stlar. Albatta, mana bu narsa otni. Ot araba, balonlar. Ot. Ha, mana bu belgilarni men o'qib chiqqanimda maxsus iyerogliflar do'stlar. O'sha davrda ot aravani narxi mana diagrammasida keskin ko'tarilgan. Ha. Keskin ko'tarilgan. Yuqoriga o'sish kuzatilgan. Ha, narxlar ko'tib oshib ketgan va tashqaridan qo'shimcha aravalar ot arava, eshik aravalar kirishi taqiqlanib qo'yilgan. Tulporlarda. Tulporlar alohida ajratib qo'yib, bular kirish mumkin emas. Demak, cheklov o'rnatilgan. Boshqa o'lkalardan ot va aravalar kirish kerak. Bular o'zlarini ot aravalarini sotib, narxni ko'tarib, o'sha paytda o'sha monopoliya degan narsani o'shanda yaratishdi. Qarang, do'stlar, miloddan avvalgi 7000-yil juda ham sirli g'orga tashrif buyurdik. Narxni o'sha o'zlaricha ko'tarishmagan va atrofda chetdan kirgan nimalarga yo'l ochib berishmagan. Tushunarli. Natijada esa mahalliy aholi mana bu yerda yurishgan shakllari ham bor. Albatta, mana to'polonlar bo'lgan, ko'rasizmi? Demak, bugungi kunda jamiyatni, bir dunyoni bir qiynayotgan muammolar avvaldan sizga ma'lum edi. Bu g'orda faoliyatingiz davomida bularni ko'rgansiz. Men buni rosa ogohlantirdim. Dedim, hech kim e'tibor bermadi. Endi mana ko'rib turibsiz, hozir yurtimizda mana avtomobilning narxi oshib ketdi. Butun dunyoda koronavirus kirib keldi, to'g'rimi? Va albatta 802 hisobi. 802 hisobi bo'ldi. Ko'pchilik adin ekspertdan yana bir nimalardan tikishdi, pul uzishdi, yutganlar ham bo'ldi. Aysizlar, ko'rib turganingizdek, topib oldi ekanining topilmalari juda ham muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Faqatgina dunyo hamjamiyati biz g'aflatda qolganmiz azizlar. Agar ertaroq e'tibor berganimizda balki mana shu kulfatlar yog'ilmagan bo'lardi. Albatta, kelgusi rejalaringiz bizga va mana shu bizni tomosha qilayotgan dunyo ahliga juda ham qiziq. Avvalo, mana shu o'rinda bizga turli mishmishlarni iddao qilgan manbalarga tashakkurlar izhor qilamiz. Marhamat, rejalar haqida. Kelajakdagi rejalar, birinchi navbatda mana shu g'orni to'liq sir asrorlarini ochib berish va shu bilan birga hozirgina ko'rib o'tgan mana bu suratlardagi mana shu nimada chizilganini ham aniqladim. Xo'sh. Markerda chizilgan ekan mana bular. E'tibor berker, marker. Demak, bizga ma'lum bo'lyaptiki, shu narsa o'sha bir 7000-8000 yil avval ham, demak,
marker işletilgen, bor bo'lganligini ben şunu hazır üstüze izleniyorum. Hakikatte marker bo'lgan mı? Ya bunu kimdir çizip gitgen mi yakın kunlarda degan. Tarix sir asrorlarga boy qadrliler. Demek yana bir bor aytib oldikiga teşekkürler izhor qilamiz. Kelgusi izlanishlarda muvaffaqiyatlar tilaymiz ve albatta keyingi bor yana bir bor ularning faoliyatlarini kuzatish uchun aynan mana shu 7000 yillik tarixiy g'orga birgalikda sizlar bilan tashrif buyuramiz. Telefon raqamlaringizni qoldirib ketsalaringiz, antenna bor joyga chiqib sizlarga telefon qilaman. Juda ham ma'qul. Texnologiya yutuqlaridan ham foydalaniladi. Ha, bizda chiqmaydi baribir. Shahar markaziga borib telefon qilaman. Albatta shu o'rinda xulosa o'rinda shuni aytishim mumkinki, hozir mana aytib o'tdilar, shahar markaziga borib telefon qilaman. Butun dunyo, barcha-barchamiz azizlar, go'yoki dunyodan ilgarilab ketgandek, yangi texnologiyalarni o'zimizda qo'llagandek ko'rinyapmiz, lekin ayrim talofatlar oldida ojizmiz. Mana shunday dunyomiz qahramonlari, topvoldagiga o'xshagan insonlar esa shunday g'orlarning ichida dunyoni qutqarishmoqda. Albatta barchangizga yana bir bor xush kayfiyat, ko'rishamiz. Rahmat. Topvoldi aka juda ham qoyil qoldim. Meni hayron qoldirdingiz, jasoratingizga qoyil. Oila a'zolaringiz, farzandlar haqida gapirib bersangiz. Oila a'zolarim bor, farzandlarim ham bor. Shu. Bo'ldimi? Agar farzandlaringizdan kimdir arxeolog bo'laman desa, qarshilik ko'rsatarmidingiz? Albatta, qarshilik qachon ko'rsataman? Qachonki ular o'zim ustida ishlamasa, tajribasiz bo'lsa, men ruxsat bermayman, chunki bu birinchidan xavfli ish. Yaqinda bir hamkasblarimiz juda kulfat talofatga uchrashdi. Xush-xush. Biz o'sha Rossiya territoriyasiga arxeologik qazilma ishlarini olib borish uchun bordik. Siz kabi tajribali arxeologlar 5 kishi to'planib, o'sha bizni jo'natishdi. Biz va Rossiyaga borganimizda qazilma ishlari natijasida tajribasiz arxeologlarni topdik, suvaklarini. Shuning uchun men demoqchimanki, tajriba baribir muhim ahamiyatga ega. Ko'rganingizdek, har bir ishning o'ziga xos qiyinchiliklari va sir asrorlari bor. Albatta, bunday sir asrorlarni qun bilan o'rgangan Topvoldi akaga yana bir bor tashakkur. Mana sizlar, bugungi ko'rsatuvimizni yakunladik va ko'rsatuvimizning eng muhim qismini o'zingizga qoldiramiz, ya'ni xulosa o'zingizdan. Shok xabar ko'rsatuvini albatta kuzatib boring, kanalimizga podpiska qilib, videolarga like bosing va yana mana shunday shok xabarlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz shok xabar informatsion dasturi mobil muxbirlari aynan ana shu joydan to'g'ridan-to'g'ri efirni sizga taqdim etamiz. Yana bir bora shok xabarda ko'rishguncha.